Media bazarimizga xush kelibsiz, marhamat. Nimaga stories vaqtiga qo'ymading? Ovqatlashga chiqatdi, nima desam? Не для меня. Bir haftada 100 ming, 2 haftada 600 mingta bo'lasiz. Bir oyda esa 1 milliondan oshasiz. Temur targizsiz. Hammasi o'zimizdan. Butun komanda bilan ishlaymiz. Ishoning, biz bilan ishlang. И чё, qancha? 2,5 million so'm, opa. Nimaga unaqa arzon? Ishimiz o'xshamay qolsa, kesib ketish osonda. Ой, блин, опять мошенники. Профессиональная медиа команда kerak. Mani akkauntimni четкий yurg'izib berish kerak. Xo'p bo'ladi. Упаковка, video, ssenariy hammasi zo'r bo'lishi kerak. Xo'p bo'ladi. Man yaxshi mutaxassisman. Mani sotuvimni, mani akkauntimni shunaqa chiroyli упаковка qilish kerak, чтоб hech kimda bo'lmasin unaqasi. Xo'p bo'ladi. Nima xo'p bo'ladi? В смысле xo'p bo'ladi? Xo'p bo'ladi. Qanaqa variant berasiz manga? Xo'p bo'ladi. Xo'p bo'ladi, это обязательно подведу? Нет. Hammani eshitdim, sizlarni ham eshitgim kelyapti. Nargiz opa, xush kelibsiz. Biza qilib berayotgan narsamiz birinchi ekspert o'zini o'rgangan holatda chiroyli strategiya qilib, ekspert o'zini bozorga olib chiqib beramiz. Lekin biz videolarni просмотр iga qanaqa ketishiga garantiya bermaymiz. Качество ga garantiya bor. Siz biza bilan kelishib, bir birimizga tushadigan bo'lsak, bizada bir oyda uncha qilib beraman, 2 oyda uncha qilib beraman degan narsani o'zi yo'q. Agar siz bilan strategiya bilan ishlaydigan bo'lsak, chiroyli natija qilsa bo'ladi. Sotuvga keladigan bo'lsak, rizq Xudodan. Sizga qancha patsient keladi, bir oyda nechta sotuv bo'ladi, u narsaga biz aralasha olmaymiz. Tariflaringlar qanaqa? To'rtta tarif bor: bir oylik, 3 oylik, 6 oylik, bir yillik tariflarimiz bor. Natija qanchada bo'ladi? 6 oy, bir yil oralig'ida chiroyli natija chiqishi mumkin. 6 oyda sifatli brend bo'lasiz, bir yilda ishonchli brendga aylanishingiz mumkin. To'lov qanaqa bo'ladi? Biz o'zimizga ishongan jamoa bo'lganligimiz uchun to'lov oldindan. Хорошо. Bir yillik paket olaman. Hamkorligimiz bardavom bo'lsin. Мне нравится. Классный выбор.